Instagramdagi kuzatuvchilarim uchun har doim yaxshi narsani bo'lishaman va bugun Adamari do'konini tanishtirishga kelgandim. Bu yoqdagi narxlarni ko'rib o'zim ham narsa oldim. Haqiqatdan narxlar juda ham arzon, sifati ham juda ham yaxshi. Narxidan ko'ra sifati juda ham yuqori, narxi esa arzon va Adamari do'koni ma'muriyatiga, yordamchi qizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Xalqimizni o'ylab shunaqa hamyonbop narxlarda kiyimlarni sotayotganlariga va uni ustiga bunaqa issiq havolarda, ko'chada, quyosh tagida 45 gradusda kiyim qidirib bozorda qiynalib yurishmasligi uchun chiroyli, shinam, muzdekkina konditsionerlar ishlab turgan do'konga kelib arzon narxlarda hamma narsa xarid qilib kelsa bo'lar ekan. Boshdan oyoq bemalol kiyinib ketsa bo'ladi. Sumka ham bor, oyoq kiyim ham bor, kiyim ham bor, ro'mol ham bor, xullas hamma narsa bor ekan. Man qo'rqmasdan sizlarga Adamari do'koniga kelishinglarni tavsiya qilaman.